Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu rolik orqali e'tiboringizga bir necha yillardan beri tele ekranlarda ko'rinmay qolgan xonandalar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ko'pchiligimiz uchun sevimli xonanda Kumush Razzoqova. Ushbu san'atkor Toshkent shahrida tug'ilib katta bo'lgan va hozirda ham ushbu shaharda istiqomat qiladi. Bugungi kunda xonanda 60 yoshdan oshgan hamda o'zining xonandalik faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Tomoshabinlarimizga tanish san'atkor Kozim Qayumov. Ushbu xonanda 1955-yilning 14-oktyabr sanasida Toshkentda tug'ilgan. Bugungi kunda 64 yoshdan oshgan ushbu san'atkor oilasi bilan Toshkent shahrida istiqomat qiladi. Taniqli xonanda va bastakor Rustam Mahmudov. Bu xonanda 1971-yil 8-may sanasida Termiz shahrida tug'ilgan. Hozirda 49 yoshdagi ushbu san'atkor oilasi bilan Turkiyada istiqomat qilmoqda. Ko'pchiligingiz tanigan xonanda Mohira Asadova. Bu xonanda 1966-yil 16-sentyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. Bugungi kunda 53 yoshdan oshgan xonanda o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Sogdiana taxallusi bilan ko'pchiligimizga tanish san'atkor Oksana Nechtaylo. U 1984-yil 17-fevral sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. Sogdiana hozirda 36 yoshda bo'lib, Rossiyada xonanda sifatidagi faoliyatini davom ettirmoqda. Ko'pchiligimizga tanish xonanda Salohiddin Azizboyev. Bu san'atkor 1964-yil 2-sentyabr sanasida Tojikistonning O'ratepa tumanida tug'ilgan. Bugungi kunda 55 yoshdan oshgan ushbu xonanda Toshkent shahrida yashaydi hamda O'zbekiston Davlat konservatoriyasida faoliyat yuritadi. Xonanda Larisa Maskalyova. Ushbu san'atkor 1974-yil 28-sentyabrda Toshkentda tug'ilgan. Bu xonanda bundan bir necha yillar oldin Amerikaga ko'chib ketgan. Hozirgi kunda bu san'atkor 45 yoshda bo'lib, qo'shiq aytishga qiziquvchi yoshlarga vokaldan dars berib kelmoqda. Xonanda Aziza Halilova. Ushbu san'atkor 1991-yil 10-yanvar sanasida tug'ilgan. U hozirda 29 yoshda bo'lib, aktrisa va model sifatida o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Tomoshabinlarimizga tanish xonanda Jo'rabek. Ushbu xonanda 1981-yil 14-mart sanasida tug'ilgan. Asli Qashqadaryolik bo'lgan bu san'atkor Toshkent shahrida katta bo'lgan. Bugungi kunda u 39 yoshda bo'lib, oilasi bilan Toshkentda istiqomat qiladi. Aziz tomoshabinlar, agar rolik sizga yoqqan bo'lsa, unga like bosishni unutmang.